Shu xalq bilan qatorda do'stim sizga bitta o'zimni do'stona maslahatimni aytib qo'ymoqchiman. Meni yaxshi bilasiz. Har doim o'zimni yaqinim uchun to'g'risini gapiraman. Begona bo'lsa menga ne interesno, xohlagan ishni qilaverasiz, farqi yo'q. Siz yaxshi bilasiz, hurmat qilaman. Har doim to'g'rini ko'rib turib, nohaq bo'lsa gapirgan odamsiz. Lekin atrofingizda har xil nas bosgan tapchikalar paydo bo'lib qoldi-da. Ular juda ham yaqin o'zingizda olib yursangiz, yo ularga kelib turgan nas hayotingizga yo sportingizga aniq ta'sirini o'tkazadi. Men sizga do'stim maslahatim bunaqa tapchikalarni atrofdan tozalash kerak. U tapchikalarning razmeri bo'lmaydi. Bugun siz oyog'ingizga tushib ketadi, ertaga boshqani oyog'iga tushib ketadi, shu oyoqlar tagida yuraveradi, o'ralashib. Men hozir boyingizni ko'rib, nastroyeniyamga o'tirdim, bitta so'z chiqib qoldi. Kecha bizni sotganlar ertaga sizni sotadi. Sotilganlar otilmaydi, otilganlar sotilmaydi do'stim.